Said Muxtorov yosh aktrisani sharmanda qildi. Ko'chadan orttirgan bolang senga jazoingni beradi. YouTube ijtimoiy tarmoqdagi Chotki TV kanali rejissyor Said Muxtorov bilan intervyu o'tkazdi. Albatta, intervyudagi savollar qatoridan Kamila Gmandinovaning Said Muxtorov haqida aytgan gaplari rostmi yoki yolg'on ekanligi ham o'rin oldi. Eslatib o'tamiz, Qadam serialida kumush roli bilan tanilgan yosh aktrisa Kamila Gmandinova 13 yosh paytida unga rejissyor zo'rlik qilgani va u Said Muxtorov ekanini aytgandi. Said Muxtorov esa bunga javoban gap millatda emas, gap illatda deyiladi-ku. Gap millatda. Har bir odam musulmon, millati bor. Musulmonni ichidagi kofirona fikrlaydigan musulmon bor. Haligacha piar qilaman deb nimalar qilishyapti. O'shalardan kelib chiqib, meni u qizga nisbatan aytadigan gapim bor. Masalan, shu ko'chadan tuqqan farzandi unga kelib, agar domla Allohu akbar deb azon aytgan bo'lsa, shu bolang bir kun kelib senga nisbatan jazoingni beradi. Allohni oldida aytayotgan gapim, kim o'zi u qiz, lekin gap so'z bo'laveradi. Bu fikrda men unga javob ham bermadim. Men u qizni ko'chada yurib turib kim bilan, qaysi nimada to'xta bir gapiray degan fikrda ham emasman. Men Allohga topshiraman bu narsalarni, chunki unda na fikr bor, na isbot va na aql bor. Kim uni peshlagan, uni ham aniqlab joyiga qo'yiladigani bor. Bu narsalarga hech qachon janjal qilish kerak emas. Men xalqni oldiga chiqsam yuzim yorug' bo'lib gapiraman. Or nomusim bor deb gapiraman. Birovni xotiniga, birovni qiziga osilmayman. Ularni yurish-turishlari mendan boshqalarga ham osiladi. Keling, o'sha manikiga osilib yurgan bo'lsa, yana osilib yuraversin. Deydi Said Muxtor. Nima deb o'ylaysiz, rejissyorning yosh aktrisaga nisbatan aytgan gaplari o'rinlimi? Sal oshirib yubormadimikin? Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring.